Assalomu alaykum, sog'inganlarim. Ne arayapsizlar? Ishingni qillaring. Assalomu alaykum. Opke, bu yoqqa opke mana. Azizlarim, mana go'shtlarni ko'ryapsizlarmi? Sifatligini qaranglar. Mahsulotlarni ko'rsat. Zarxalligini qaranglar buni, voy. Mana sholg'ombichi. Dodalardan so'raylar, nimaga foydaligini, dodalardan, buvilardan so'raylar. Saru sholg'om. Bundan xudo xolasa Ramazonga iftorligiga sho'rva tayyorlayapmiz. Sho'rvaning nomini xo'plama deb qo'yyapmiz. Nimagaki mana shu go'shtlarni pishirib, hozir ko'rsataman. Buni tozalab, shundoq qilib sho'rvani sal noqulaylik bo'ladi. Qudandalar bilan kelganda suyigini tozalashga ozgina uyatchilik qilib qo'yishadi, go'sht qolib ketadi. O'shanga biz buni xudo xolasa kesib, chiroyli qilib xo'plama deydi. Shundoq xo'plab ichaveradigan joydan qilamiz. Iftorga kelsanglar, xudo xolasa shu ovqatimizdan bahramand bo'lasizlar. Bismillah deb boshladi u mana. Jaydari mana bu narsalarni ko'rsatgan bu xalqimga nima yeso, nima o'rgangan bo'lsa, sizlarga ham ko'ngildan chiqarib, chin dildan chiqarib tayyorlashga harakat qilamiz. Kelayotgan muborak oyimizni hammamizga qutlug' kelsin. Rizqimiz ulug' bo'lsin. Aziz mehmonlar, mana sho'rvamiz tayyor. Buning nomi xo'plama deyordi. Xo'plab ichadigan sho'rva bo'lgan, lekin bor iftor dasturxonimizda hamisha shunaqasi bo'ladi. Kelib qolasizlar iftorligiga, marhamat. Bismillah.